Ana, nimalar keldi? Nima keldi? Orqasidan choy tasha, nimalar keldi? Nimalar keldi? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolar. Ko'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha, endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz, biza yozib olishga kelamdik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? Nima? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing. Ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Qazi, ha, ana shu. Ha, qazi ekan, qazi. Yozing. To'yda har bitta ayola bittadan nima? Ha, uncha ayola nimani qayerdan topamiz, xudo? Nima shu? Boshi turgoqdan nima aytdi u boshga bog'lanadi? Ro'mol. Ro'mol, ha, ro'mol yozing. Ha, ro'molmi? Xudo asosiysiga o'tsak. Endi qizimni 20 yil onasi nima berib kattalagan? Nima berib? Sut berib. Ha, to'g'ri gapirdi. Ana shu sut berib kattalagan. Shuning uchun qalin puliga pul so'ramayman. Bitta menga qap-qara katta nima bo'lsa, men xursand bo'laydim-da sizdan. Xudojon, mandaligi qarasi bor. Lekin siz o'ylagandek katta emas. Ruli bor-ku, nima aytdi u ruli? Jentra. Ha, qara jentra bo'lsa, men xursand. Jentra? Bo'lmasa sizlar rostdan ham bitta katta qara nima?